Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan O'zbekona TV va albatta Qahramon Namozov. Bugungi mavzuimiz Sanjay haqida. Sanjay yana prezidentimizga video murojaat yo'lladi. Ha, albatta azizlar, soqol masalasi bo'yicha. O'zi prezidentimizga yo'llamagan bitta shu soqol masalasi qolgandi. Bu yog'i azizlar maynavozchilik bo'lib ketdi. Marhamat, videoyimizda batafsil tomosha qiling. Agar videoyimiz sizga ma'qul kelsa, videoyimizga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling azizlar. Assalomu alaykum aziz muxlislar, mani followerlarim va umuman mani ijodimga qiziqadigan insonlar. Bugungi mani murojaatim bu o'zbek xalqiga, mani o'zbekimga, vatandoshlarimga. Aziz vatandoshlar, bilaman, ko'pchilikka mani soqolim, mani imijim va mani aytgan qo'shiqlarim yoqmasligi mumkin, to'g'ri. Chunki hamma mani faqat ikkita qo'shig'imni bilsa kerak, shu Gulbadan bilan Karvon qo'shig'ini. Shuning uchun balkim bu Sherali Jo'rayevning muxlislari bo'lishi mumkin. Yoki balkim shu klassika qo'shiqlariga o'zgartirish bildirganlarni yoqtirmaydigan odamlar bo'lishi mumkin. Mayli, endi bu qo'shiq shunday bo'lib qoldi, chiqib qoldi, shunaqa bo'lib ketdi, hech kim bilmaganda bunaqa bo'lishini. Shu qo'shiq hit darajasida ko'tarilib ketdi. Mayli, bo'lgan ishga salovat. Agar men kimnidir ko'nglini og'ritgan bo'lsam, shu qo'shiqni aytib, men sizlardan uzr so'rayman. Men uchun uzr so'rash bu umuman qiyin emas. И mani soqolim kimgadir yoqmayotgan bo'lsa, bu ham anaqa bu uchun ham uzr so'rashim mumkin, lekin soqolim olmayman. Sabab aytinglarchi, menga birorta buyuk o'zbek avlodimizdan o'tgan buyuk insonlarning birortasini soqolsiz bo'lganini bilasizmi? Faqat birortasini, birortasini aytinglarchi menga, kim soqolsiz bo'lgan? Bobur, Alisher Navoiy, Amir Temur, Ibn Sino, Umar Xayyam, kim? Kim soqolsiz bo'lgan? Menga aytinglarchi, bo'lganmi shunaqa insonlar? Bo'lmagan. To'g'rimi? Shuning uchun sizlarga mana bitta iltimosim bor edi. Internetga kirib, mani qo'shiqlarim eshitib ko'ringlar, avtorski qo'shiqlarim, to'g'risi hech kim aytmagan, men o'zim aytgan qo'shiqlarim bor. Iltimos. 10-15 minut vaqtlarida ayamasdan kirib, mana shu qo'shiqlarimni bir eshitib ko'rib, keyin kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirsalaringiz, men mamnun bo'lardim. Vot. Mani O'zbekistonga qaytib kelganim sababi shu o'zbek estradasini qo'limizdan kelgancha dunyo miqyosiga olib chiqib, o'zbek tilida jahon hitini yaratish. Endi bu hammasi baribir Alloh taolodan, lekin biz harakat qilamiz shu narsani qilishga, o'zbek tilida jahon hitini yaratishga. Maqsad shu. Eng men uchun qo'yilgan eng katta maqsad yutuq shu narsa. Men shuni harakatidaman. Endi esa men hozir yana bir bor prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga murojaat qilmoqchiman. Shavkat Miromonovich, assalomu alaykum. Men bugun o'z minnatdorchiligim birinchilikda bildirmoqchiman. Chunki O'zbekiston haqiqatan ham hozirgi kunda gullab yashnayapti. Shunaqa qurilishlar, hamma yoqda o'zgarishlar, hamma yoq gullab yashnab ketyapti. Lekin baribir ham qanaqadir muammolar bor. O'sha muammolardan biri doim men bilan bog'liq bo'lib keladi. O'zingiz bundan 2 yil oldin aytgandingiz. O'zbeklar, yurtdoshlarim, vatanga qaytinglar, vatanda ijod qilinglar, vatanga o'z foydalaringni, o'z hissalaringni qo'shinglar deb aytgandingiz. Kelinglar, sizlarga sharoitlar yaratib beramiz deb aytgandingiz. Mana Allohga behisob shukrman, 2 yildan beri O'zbekistondaman. Balkim ozgina o'tgani bo'lishi ham mumkin 2 yildan. Vot, kelib ijod qilyapman. Mana 1 yil ichida juda ko'p qo'shiqlar yaratib, mana xalq xizmatidaman. Vot, yaqin orada o'zbek konsertdan yana litsenziya oldim, chunki maqsadim konsert qo'yish edi. Vot, mana litsenziya original pechat o'zbek konsertdan berilgan litsenziya. Men qonunni buzmasdan hamma navolarni to'lashga tayyorman. Bu litsenziyani 1 yilligi 20 milliondan qimmat turadi.
Lekin bu litsenziyani Shavkat Miromonovich hech qanaqa bir kuchi yo'q. Hech qanaqa bir kuchi yo'q. Chunki to'ylarga ko'plab litsenziyasiz ham chiqib yuribdi. Men bu litsenziya bilan televideniyaga ham chiqa olmayman. Sabab soqol deyishadi. Konstitutsiya bo'yicha mening huquqlarim buzilyapti. Chunki O'zbekiston konstitutsiyasida hech qayerda yozilmagan o'zbek fuqarosi soqol qo'yishga haqqi yo'q deb. Lekin nima uchundir televideniyada muammo. Mana davlat tadbirlariga men chaqirishmaydi. Lekin qanaqadir ko'chada bo'ladigan, xiyobonda bo'ladigan, ya boshqa qanaqadir tadbirlar bo'lsa chaqirishadi. O'tta soqol bilan mumkin. Lekin davlat tadbirlarida mumkin emas. Televideniyada mumkin emas. Mayli, men bu narsalarga ham ko'z yumganman. Roziman. Qarshi emasman. Lekin men o'z muxlislarim uchun, meni yaxshi ko'radigan, meni ijodimni yaxshi ko'radigan muxlislarim uchun konsert qilmoqchi edim. O'zbek konsertga murojaat qildik. Litsenziyani ham oldik. Litsenziya mana Yakkaxon konsert qo'yishga ruxsat beradigan litsenziya. Chunki ikkinchi reyting bu. Bu xalq artisti, xizmat ko'rsatgan artistlarga beriladigan litsenziya bu. Mayli, biz bundan qochmaymiz. Qanaqa to'lovlar bo'lsa qilamiz. Davlatni qo'yilgan qonuni bo'yicha hech narsani buzmasdan xizmat qilishga tayyormiz. Shavkat Miromonovich. Я очень люблю и уважаю вашу политику, то, что вы ведете. Наша республика реально процветает. Zo'rg'ichi gapirganim uchun O'zbekistonimiz haqiqatdan ham hozirgi kunda gullab-yashnayapti. Lekin baribir muammolar bor. Mana menga konsertga hozir yana muammo bo'lyapti. Bir oy bo'lyapti konsertga ruxsat berishga qog'ozlarimni topshirganim. Yana haligacha men uchun javob yo'q. Lekin mandan keyin berilgan artistlar уже reklamalarini ham qilib, konsertlarini obyavleniyasini qilyapti. Men lekin haligacha bera olmayapman. Chunki men bilan har doim qanaqadir muammo, hech kim tushuntirmaydi, hech kim aytmaydi menga nima muammoligini. Endi men O'zbek konserti ayblamoqchi bo'lsam, ular menga mana litsenziyani beryapti. Значит, ularning qarshilik joyi yo'q. Значит, kimdir teppadan, balki mening ijodimga qarshidir, men bilmayman. Hurmatli muhtaram Shavkat Miromonovich, agar iloji bo'lsa, shu narsaga ozgina e'tibor beravering. Men konsert qo'ymoqchi bo'lganim sabab meniki birinchidan 100% jonli ijro bo'ladi. Muzika ham, ovoz ham bizni mana bu yevropeyskiy uravinda bo'ladigan konsertlardan qilmoqchimiz, Xudo xolasi. Inshaalloh bizga Alloh kuch-quvvat bersa, sabr toqat bersa, mana bu har xil muammolarni agar sog'-omon yecha olsak, men tayyorman xalqim uchun, vatanim uchun doim xizmatda bo'lishga, qo'limni ko'kragimga qo'yib, qanaqa davlat tadbirlari bo'lsa, hammasiga qatnashib, xalqim uchun xizmatda bo'lishga doim tayyorman. Sizdan bir iltimos. O'zi O'zbekistonda jonli konsert beradiganlar bitta qo'lni sanasa bo'ladi. Lekin mana jonli konsert qilamiz deb qog'ozlarimiz topshirib, hamma to'lovlarni qilib qo'yganman. Hamma to'lovlarni. Daje GOVD, boshqa joylarga qanday pul to'lash kerak bo'lsa, hammasi to'langan. Lekin menga ruxsat yo'q. Sababini hech kim tushuntira olmaydi. Kimdan so'rashim kerak sababini? Shavkat Miromonovich. Endi men hadib sizga mana murojaat qilishim sababi sizdan boshqa hech kim hech narsani hal qila olmaydimi deymanda bu dunyoda. Bu vatanda, bizning respublikamizda. Iltimos, agar iloji bo'lsa, menga shu konsertni o'tkazishga ruxsat bersangiz. Bundan tashqari, u konsertni o'tkazish ham juda katta muammo. Humo arenada bir kun konsert qo'yish uchun kamida 60 ming, 70 ming dollar sarf qilinadi. Men bu narsalarga jimman. O'zim harakat qilyapman, o'zim qarzga pul olib bo'lsa ham shu narsalarni qilyapman. Chunki men xizmat qilmoqchiman xalqim uchun, vatanim uchun. Bu konsertlardan hamma biladi, bir tiyin pul ishlab bo'lmaydi. Rasxod bo'lishi mumkin, lekin hech qanaqa prixod bo'lmaydi bunaqa konsertlardan. Lekin men shu narsani qilishim sababi o'zbek xalqi meni ijodim bilan tanishsin. Menga bo'lgan fikr o'zgarsin, yaxshi tomonga o'zgarsin deb harakat qilyapman. Iltimos, Shavkat Miromonovich, O'zbek konsert Odil aka, menga konsertga ruxsat kerak. Hamma qog'ozlarni topshirdim. Qo'shiqlarim hammasi faqat yaxshilikka. Men soqol qo'yib da'vat qilayotganim yo'q. Politikaga yoki siyosatga qo'shilib vatanni yomonlayotganim yo'q.
Men fakat kokla gelim şu Uzbekistan'da tinçkine hizmet kılıp Uzbek istradasını ilacı barıçı cahon nüklüyası gibi ab çıkıp Uzbek dilinde cahon kitlerini yaratır. Şu bundan başka hiç kanaka bana iltimasım yok. Hamasın uzun kılama. Ben hiç kimden yardım sonra gelim yok. Uzun koşullarım yazıp ben, aranjörof kesinlikle uzun kılıp ben, konsertte böyle diye rastgele uzun kurtarışı tayar ben, kaz alıp bu şey. İltimas, Şavkat Miran Bey'in için. 5 minut vakti izlemen geldi. Sağ olun.